Mana shu ko'prik bir yili 7 oy deganda shu avariyani ko'rsatilgan ko'rib turgan holda avariyani holatga kelib qoldi. Qolgandan keyin mana bizda abez dedi, abez bir marta mana shu yerda hozir 2 oy 3 oy bo'ldi bitkazib berganiga. Shungacha bizning kasallarimiz bizga keladigan Damas skorlar borishga 20 kilometr aylanib borib kasallarni ko'rar edi. Mana shuning uchun biz shundan xavfsanmoqchimiz-ku, mana 19 kilometr Elbayn Ko'ganli yo'nalishdagi yo'limizni boshlashi bilan bularning hozir 1 kilometr qurgan yo'li hozirdan 2 oy o'tmasdan avariyali holatga kelyapti.